nimaga pul soqqa deb ataladi? Pulni soqqa deb atalishi soqqa o'yiniga borib taqaladi. Ushbu o'yin maxsus sharsimon soqqa deb nomlanuvchi toshlar bilan, ba'zi hududlarda yong'oqlar bilan o'ynaladi. O'yinning maqsadi raqibning soqqalarini yutib olish hisoblanadi. Aynan shu maqsad, ya'ni soqqani ko'p to'plash pullarni ko'paytirishga alternativ bo'lgani uchun shunday o'xshatish paydo bo'lgan. Pulni yana mullajiring, loy, qurug'i, ko'ki singari nomlash shakllari bor.